Rogun gesini kuvveti 3.6 megavatga teng. Bu juda katta quvvatdagi gidroelektrostansiya hisoblanadi. Umuman dunyoda ham eng yirik gidroelektrostansiyalardan biri bo'ladi. Bu quvvatni eng katta atom elektrostansiyalari quvvati bilan taqqoslash mumkin, masalan, Leningrad. Mana shu uchun ham bu O'zbekiston uchun nihoyatda katta yutuqli xalqaro iqtisodiy hamkorlik loyihasi bo'lishi mumkin. Ya'ni bugungi kunda O'zbekistonni hamma elektrostansiyalarda ishlab chiqariladigan elektroenergiya bilan teng yoki undan ko'proq. Tojikistonni ehtiyoji, hamma sanoat va xalqi uchun ehtiyoji 1.2 megavatt ekanligini ekspertlar aytishmoqda. Demak, 2.4 megavatt elektroenergiyani O'zbekiston o'zi sotib olishi mumkin. Logistika bo'yicha o'sha qo'shniligimiz Rogun GESidan O'zbekiston chegarasigacha bor yo'g'i 100 km ekanligini inobatga oladigan bo'lsak, O'zbekistonda atom elektrostansiyasi qurib yurish ehtiyoji yo'q. Mana bu naq tayyor elektroenergiyani biz birinchi xaridori bo'lishimiz kerak. Endi men o'ylaymanki, O'zbekiston hukumati mana shu Rogun GESini qurish 21. asrni oxirigacha foydalanish bo'yicha ikki davlat o'rtasida katta bitta shartnoma tuzilsa va bu shartnoma qonun huquqiga maqomiga ega bo'lsa, u har kunlik o'sha hukumatlarning kayfiyati yo'q, haligi bozorni talablari bilan bog'liq bo'lmasin, xalqlarni azaliy, abadiy o'sha do'stlik manfaatlari bilan ta'minlanishi kerak. Shu ma'noda Rogun GESidan foydalanish O'zbekiston uchun iqtisodiy, ekologik tomondan nihoyatda muhim.